Mana bu kupyuralar qalbaki ekanligini bir qarashda farqlash qiyin. Navoiylik 17 yoshli yigit shunday 100 ming so'mlik 10 dona qalbaki kupyuralarni muomalaga kiritishga urindi. Zarafshon shahrida tug'ilgan 21 yoshli o'smir oson yo'l bilan pul topishni o'ylab qoldi. Milliy so'mni qalbakalashtirish yo'lini tanlagan gumonlanuvchining yashash xonadonida sharoit bor edi. Kompyuter va rangli printer uning ish quroliga aylandi. Aslida bu buyumlardan to'g'ri maqsadda foydalanib, daromad olish ham mumkin edi. Ammo yigitcha qilayotgan ishining oxiri sud kursusi ekanligini bilsa-da, yo'lidan qaytmadi. 40 dona 100 ming so'mlik qalbaki kupyuralarni ishlab chiqardi. Bitta chiqargandim o'xshagandi, keyin yana chiqarib ko'rgandim. 100 ming talikdan 40 ta chiqargandim. Qilgan ishimdan pushaymonman, yoshlik qildim. 17 yoshli o'smir bu qalbaki pullardan bir necha kungina foydalandi. U bir nechta savdo do'konlaridan 100 ming so'mlik qalbaki pulga shirinlik va tetiklashtiruvchi ichimlik olib, qaytim uchun berilgan haqiqiy pullarga ham ega bo'ldi. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.